Yurtimizda nishonlanadigan har bir bayram arafasida hududlarda ozodalik tadbirlarini o'tkazish, mahallalar, xiyobon va ko'chalarni saranjom sarishta qilish yaxshi an'anaga aylangan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan Chilonzor tumanida yaqinlashib kelayotgan Navro'z ayyomi munosabati bilan obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari tashkil etildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Bugun tumanning Dilobod mahallasi hududiga kelgan har qanday mehmonning nigohi avvalo obod va sarishta qilingan ko'chalar hamda ariqlar chetiga yangidan ekilgan mevali va manzarali daraxtlarga tushadi. Shuningdek, ilgari ancha ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan ko'p qavatli uylarning ko'rinishi ham bugun o'zgacha qiyofa kasb etgan. Tumanning Oqtepa mahallasida ham bugun obodonlashtirish ishlari avjida. Ko'p qavatli uylar orasida avtoturargoh va 3ta bolalar maydonchasi, 2ta sport maydonchalarining qurilayotgani ko'p qavatli uylarda yashovchi aholini minnatdor qilmoqda. Oldi bu yerda garajlar bo'lgan, garajlar buzilib bir yomon ahvolda edi. Hozir rahbarlarimizga ming rahmat. Obod mahalla bo'lib, detskiy plashatka ham qurilyapti, archalar ekilyapti, mana daraxtlarga shakllar berildi. Nariyoda bakalavriat qurilyapti, fasadlar qilinyapti, asfalt yo'llar boshlandi, ancha obod bo'lib qoldi mahalla. Shu bilan birga Qatortol, Bog'zor, Xalqlar do'stligi, Ko'tarma, Cho'ponota, Beshchinor, Navbahor kabi ko'plab mahallalar hududlarini obodonlashtirish uchun 1700 tubdan ortiq manzarali va mevali daraxtlar ekildi. 1124 ta yuk mashinasida chiqindilar chiqarildi. Shu bilan birga 168 ta ko'p qavatli uylarning fasadi, 81 tasining tom qismi va 95 tasining yerto'lalari ta'mirlandi. Ko'p qavatli uylar atrofida 900 metrdan ortiq piyodalar yo'laklari qaytadan ta'mirlanib, 85 ta o'rindiqlar hamda 110 dan ortiq tungi yoritgich chiroqlari o'rnatildi. Mahallalardagi 2435 metr gaz sovuq suv quvurlari, 2195 metr issiq suv quvurlari izolyatsiya qilindi. 5900 metrdan ortiq irrigatsiya tarmoqlari ta'mirlanib, 1065 metr kanallar chiqindilardan tozalandi. Bir so'z bilan aytganda hamjihatlikda mahallabay tizimida olib borilayotgan ishlar albatta aholining turmush sharoitlarini yaxshilashga qaratilgan.